sir emas, qish faslida yong'inlar, is gazidan zaharlanish, gaz va havo aralashmasining chaqnashi kabi salbiy holatlar boshqa mavsumlarga qaraganda ko'proq sodir bo'ladi. Bu kabi ko'ngilsiz holatlarni oldini olishda profilaktik tadbirlar muhim ahamiyat kasb etadi. Shu bois Toshkent viloyati favqulodda vaziyatlar boshqarmasi tomonidan Nurafshon shahri va Qibray tumanida profilaktik tadbir tashkil etildi. Unga mutasaddi tashkilotlar jalb qilindi, ishchi guruh tomonidan aholi xonadonlaridagi mavjud muammolar o'rganilib, ular joyida bartaraf etilmoqda. Bu tadbirlarning hammasi iste'molchilarni xavfsizligi, ya'ni is gazidan zaharlanish, tabiiy gaz havo aralashmasi chaqnashi hamda yong'inning oldini olish maqsadida amalga oshirilmoqda. Shu bilan birga xonadon egalari bilan profilaktik suhbat o'tkazilib, tabiiy gaz va elektr energiyasidan xavfsiz foydalanish uchun nimalarga ko'proq e'tibor qaratish lozimligi tushuntirilmoqda. Isitish moslamalaridan foydalanishda yo'l qo'yilgan kichkina xatoning oqibati katta ko'ngilsizliklarga olib kelishi mumkin. Yong'inlar, is gazdan zaharlanish, gaz va havo aralashmasining chaqnashi, bularning bari ko'pincha oddiy xavfsizlik qoidalariga amal qilmaslik tufayli yuz beradi. Shu bois ham ayni paytda barcha hududlarda bo'lgani kabi Surxondaryo viloyatida ham aholining dolzarb muammolarini uymo'yi yurib aniqlash va hal qilish bo'yicha tuzilgan ishchi guruh a'zolari har bir xonadon, ijtimoiy soha va ishlab chiqarish obyektlari, muassasa va tashkilotlarni ko'zdan kechirib, yong'in kelib chiqishi mumkin bo'lgan holatlarni bartaraf qilish borasida zarur choralar ko'rilmoqda. Shuningdek, hududda gaz tarqatish punktlari, transformatorlarning texnik holati ham ko'zdan kechirilib, lozim bo'lgan holatlarda texnik xizmatlar ko'rsatilyapti. Targ'ibot va nazorat tadbirlari qurilish obyektlari hamda bozorlarida ham olib borildi. Qumqo'rg'on tumani favqulodda vaziyatlar bo'limi xodimlari tumandagi mutasaddi tashkilotlar bilan birgalikda Qumqo'rg'on tumandagi aholi yashash xonadonlarida, tashkilotlarda, korxonalarda uyma-uy yurishib, targ'ibot-tashkilot ishlari amalga oshirilmoqda. Bu targ'ibot-tashkilot ishlaridan ko'zlangan asosiy maqsadimiz tumanda sodir bo'lishi mumkin bo'lgan har xil turdagi favqulodda vaziyatlar, is gazdan zaharlanish, sodir bo'lishi mumkin bo'lgan yong'inlarni oldini olishdan iboratdir. Favqulodda vaziyatlar boshqarmasi vakillari tomonidan Qumqo'rg'on tumanida joylashgan Bog'oro mahalla fuqarolar yig'inida o'tkazilgan nazorat tadbirlarida is gazdan zaharlanish hamda sanitariya talablariga amal qilish kabi jihatlarga alohida e'tibor qaratildi. Maktabgacha ta'lim va umum-o'rta ta'lim muassasalarining kuzgi-qishki mavsumga tayyorgarlik holati o'rganib chiqildi. Aniqlangan muammo va kamchiliklarni o'z joyida bartaraf etish choralari ko'rildi. Yong'inlarning oldini olish, aholining yong'in xavfsizligi borasidagi bilim va ko'nikmalarini mustahkamlash borasidagi ishlar barcha tumanlarda tashkil qilinmoqda.